Xoş. Hurmatli obunachilar. Ey, hammaga salom. Men yengilidir. Podcast. Ochirsak yini. Xoş hurmatli obunachilar. Sizlar anaqa qilishinglar mumkin, ya'ni maylasmaga katakda, ya'ni frozmaga. Ochirsak yini. Frozmaga katakda, ozamaga katakda. Obunachilar, men bilan. Ey. Okay. Obunachilar. Men bularni ushab, da ushab Büyük battle gap geldim. Turinchi qizilimizdagi ronis borida ronis qochib ketib bilmayman, qatdandir qochib ketgan. Assalomu alaykum, hurmatlanmas. Sizlar salomlashinglar. Salomlashinglar. Amay salom, 5-dan sizlar bilan video online. Frost, chiqing, Frost, o'z chiqing. Bir balo bo'ldi. Amay salom, sizlar bilan bo'lgan. Bilet ozor. Bo'ldi, shukr. Asay, mal salomlashing. Amay salom do'stlar, sizlar bilan birga. Uzbox. Xo'p, men salomlashdim, ey. Salomlashdingmi, shuti? Salomlashdim. Pita dedim men, Rozman. Karoche, Frost chopamiz bugun. Xo'p. Xo'sh, obunachilar, mana men kurs o'taman bir boshdan, ya'ni bu yerda hamman ismi yozilgan, Miles, Ozo va Feroz. Feroz oqda, sutda oqda. Xo'p, hamma o'z joyiga kela olsin. Bolalar, eshitinglar. 25 minut vaqt. 25 minut. Da. 25 minut vaqt. Modlanish kerak. Frost. Ey, ugrasiz. Xo'sh, bo'lsa 25 minut vaqt. 25 minut. Bo'ldi, Frost uchacha kelgin. Xo'p, 25 minut vaqt. 25 minut ichida, 25 minut ichida bular uyqurish kerak, ya'ni modli bu, modli build battle. Xo'p, akalar, hozir 22:10 vaqt ketdi. 22:35 da men uje tugataman. Xo'sh, quraman. Inshaalloh haykal quraman. Yo, uchacha uyqurasan. Xo'p. Modern House. Miles vaqtda Miles birata o'xa. Xo'p. Bo'ldi. Bo'ldi. Ozo vaqtda, ozo Frost birinchi navbatda Frost ozo ishdan boshlab yubordilar. Xo'p. Frostdan anaqa qutamiz. Voy. Frostdan qaray chiqib ket. Chiq. Chiq. Frost. Haykala sonmi, voy? Chiqib ket Frost. Qatki. Bo'ldi, kerakmas video. Atma. Voy. Bala hazlashdim, ha bu men. Da, tezroq. Ha, mana orqaga chorni fom. Karoche hozirchali Miles uchun boshlab yubordilar. Miles, xo'sh, Miles intervyu olamiz. Miles, qanaqa uy qurmoqchisiz? Ya'ni ishnamgina uymi yoki qanaqa uy qurmoqchisiz? Neobichniy uymi yoki turbochi uymi? Ishnamgina uy. Aha. Neobichniy emas, lekin sal pal neobichniyroq bo'ladi. Okay. Xo'p. Ozo, siz qotib turganingizga o'xshagan, ya'ni nima mujda, qanaqa qurmoqchisiz? Ya'ni qanaqa? Hozir bloklar tanlaymiz. Modern house. Chun. F. Frost agar qarasang bal minus bo'ladi, aytib qo'ydim. Sen ham yutmadingga chiqaraman ishon. Hop, bu yerda qarash yo'q, obunachilar, xo'p, bu yerdan qarash yo'q. Xo'sh, ozo bo'shab yubordilar mana uylarini. Xo'p, ozo, siz qanaqa uy qurmoqchisiz? Ne obichniy turbochi. Modern house for ozo degan. Nima u? Frost ya gelish el. Shunaqa bo'lishi kerak. Frost anaqa qotdi. Frost g'ishli uy quryapti choda. Ay, Frost qanaqa uy quryapsiz? Intervyu olamiz sizdan. G'isht. Tolga g'isht. Nima? Hop. Wow, Miles uylar vaqti zo'r chiqyapti. Frost krizga qaramas. Hop, qaramayapti. Xo'sh, Frost qiz bilan gaplashyapti, menimcha qotib turibdi. Xo'p. Xo'sh, Miles. Miles sizga bitta savolim bor. Maylimi? Xo'sh. Xo'sh. Siz nimaga kam gap gapirasiz? Mana shu kam gapirasiz nimaga? Chunki nima deyishni bilmayman. Chunki lider emas. Lidersiz ham tog'an. Hop, ozo intro qilaylik. Ozo? Qalis? Quraveri. Yaxshi. Men nardat o'tib olaman, ya'ni men ko'maslik uchun. Hop, ozo qalis, yaxshimi, tinchmisiz? Uyingiz vaqti zo'r chiqyapti, gap bo'lishi mumkin emas. Hop, men bu yerda bu Frost qotib qo'y. Frost kirsa chitib chetyapti mana, cho. Yo'q. Xo'sh. Xo'sh. Ozo, sizga savol. Nimaga YouTube'da yo'q bo'lib ketdingiz? Oldinlari video qilardingiz, ya'ni tipa streamlar yo'q. Bu yo'q, nimaga bo'lib ketdi? Hamma narsa. Oldin kani ko'rada, dam olishdi. Hozir. Dam olishdi. Hozir bitta ishdan parvoz bo'lishdan boshqa ish yetmayman. Ta, yaxshi. Xo'p, Frost. Aytaring oyog'im. Nima qilsam? Fil qilmayapti, men buni tashlab boshlab. Undan ko'ra qurgan yaxshi, vaqting ketdi-ku. Xo'p, vaqting ketdi. Frost, senga savol. Agar obunachilaring, Xorazmga borib qolsa, ya'ni Xorazmni sen topishsa, ya'ni Xorazmni ko'rib qolsa sani, misol, sen streamingda ko'rgansan, yuzing bor, sen streamingda. Frost aka, yaxshimisiz? Videolaringiz zo'r. Desa, qanaqa reaksiya bildirasan?
Qaraychi YouTube'ga post qo'yardim men obunachilarimni. Xo'p, qara, qara. 20 minutdan keyin bitta hater kelib, "Froz, kontenting musur, o'zing ham musursan." Bashiringga oyog'im. Ha, mana bashiringga oyog'im. Yana post qo'yardim mana bitta hater topdim. Shunaqa haterlar ham bordimi? Xo'p, Froz o'zing narsani, shaxsiy hatering bormi masalan? Kanalingni masalan, men hech qachon kanalingni emas, tekshirmaganman, hatering yo'q deb o'ylayman masalan. Bormi o'zi? Mana hater. Ya'ni men unga hate qilaman yo u menga hate qilaman. Senga hater, senga haterlar bormi, senga haterlar? Mana siz o'zi hater. Hater bo'lmaydi. Tak, tak. Xo'sh, qarag'an, o'zim cho'qimayman. Xo'sh, Miles, siz nima YouTube'ingizni rivojlantirmayapsiz? O, mana Miles video so'rib ketdi. Ha. Tanishmas bo'lmas, sen aytgancha pora bo'ldi. Yo, yo, pora xo'sh. Na bo'lmaydi. Men savol berganlarim javob berasiz, faqat qo'yib tursin, ha. Miles. Voy Christopher Rod. Hey! Chopiladi. Chopiladi. Bo'ldi. Cross chopiladi. Xo'p. Miles, eting. Voy. Men YouTube'ga qo'ydim YouTube'ni. Hozir vaqt yo'q YouTube'ga. Ha, vaqt yo'q deymi, to'g'rimi? Ha, dunyo meni to'g'an emasdan. Agar qarang, Miles qarang. Shunda 900 patcha qancha patchingiz bor YouTube'da? Uje, nima desam. Lekin buni ham ko'p so'ramanda. Men mana chimchim. 900 deya qarab ketyapman. Agar qarang, mana sizga bitta chotka reaksiyada stream qildingiz, streamingizda 500 kishi kirdi. Qanaqa reaksiya bildirardingiz? Fantastika bildiradi. 900 ta patchidan. Fantastika. 900 ta patch. Uyg'onib ketardim, Miles uyg'onib ketardim. Ha, uyg'onib ketardim. Yo, yo, serioz 500 kishi kirsa. Vay. Alida maqtan, maqtan. Ajantirsan? Xo'p. Xo'sh, ozo, ozo kelamiz. Voy, ozo, yipri, dacha qoraydi bu uy. Uymas dacha bo'ldi. Yes. Xo'sh, ozo. Dacha degan mashina va pub. Voy, bu chere. Ozo, siz qarochi bir marta bizdan chopgansiz, esizmi? Yo, bo'lmaganda sabomaya. Chopmaganda sabomaya, bizda hammasi hurmatda. Bizda hammani hurmat qilamiz, biz yaxshimiz, bunaqa ko'rsatamiz. Hammani hurmat qilamiz. Paxta, paxta, paxta. Xo'p. Ozo. Yes. Siz ya'ni obunachi ayta olasizmi? Ya'ni men video chiqaraman, ya'ni yaqinda deb ayta olasizmi yangi yilgacha? Men yangi yilgacha emas, o'z ertaga video chiqaraman. Ertaga emas, endinga. Ertaga emas, endinga. Vau, ertaga emas, endinga, ya'ni obunachi o'z mana ertaga chiqsa, demak ertaga chiqar ekan. Shu videodagi ertadan kech chiqar ekan. Mana ko'rib turadigan bo'laladilar. Mana VPN muammo bo'ldi. Xo'p. Prozga qaytamiz. Proz. Yaxki? Froz. Froz. Man navizatilman, ya'ni seni ko'rmasam, basharingga qarab olsam, tepaga qarab olsam. Mani top olmading, orqangdaman. Endi oldingdaman, endi orqangdaman. Hop. O, nimaga? Mana shu yerga tushib qoldim. Hop, Froz. Savol. Agar bitta chotki qiz kelib, chotki, masalan, asal qiz kelib turib, Frozga, yaxshimisiz? Agar YouTube'iz yopayım ha, ayya masumdan gelmeyeceğim, YouTube'iz yopayım dese, yapardayım mı? Yok. Yaldama, krize, yapardayım mı? Yalla, yalla, yalla. Hop kara, hop hop hop, tak oyun. Hop kara, sanki yani bu savoğlu yaşta olayım, iyi kitim, Miles giden Miles'ka. Miles! Oo, Miles. Miles, karayım. Bitti kız kelip durup sizge, işteyim. Şimdi bu, o diya, antika savoğlu bir roman değil. Bitti kız kelip durup sizge, Miles akko, birge video ile dese, olar mı deyiniz? Agar Agar yomon narsani ko'zlab turmagan bo'lsa, mayli dedim. Yo'q, endi YouTube'ni ko'tarib bering, tipa videolarni yetayotgan bo'lsa. Ular bildingiz. Yomon, yomon fikr emas u ham. A tipa video, qanday video YouTube'ga qanday bani video qilishga, YouTube'ga qanday? Ha. Wow, Krisa. Xotin. Qolay. Xo'z. Nima xotin qildi? Xo'p, o'zim Azo, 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 azo. Esi. Qarochi, bitta qiz kelib, ay mayli siz palibomiz, xop deysiz. Bitta qiz kelib turib. Bitta qiz. Bitta qiz kelib turib, Ozakyo, Kitty, YouTube tashlaysan, men deyman. Ozakyo deydi. Ozakyo. Ozakyo. Demtare, prosta antiqa savol beraman, ha. Ikki savolaman, lider qaray. Eting. Qishqanaqa YouTube o'chirmagan bo'lardi. Men shuncha qilgan, 2 yil qilgan narsam, ha. To'roq 1.5 yil. Ha, xop. Na qilayman da, o'zi 3 yil. Prosta senga savol qaytamiz, senga qaytamiz, prosta senga qaytamiz, xop. Prosta eshit. Froz. Qara. Nima? Agar mashining bo'lganida, kelajakda, eshit. Yo'q, yo'q, hozir, hozir mashining bo'lganda agar urib olganingda nima qilgan bo'larding? Yig'lab o'tdim. G'alati savol bo'ldi, lider. Yo, aytaman, antiqa savol beraman. Urib olganingda nima bo'lardi?
Uzatdiran tomosha. Yo, masalan, Adilan mashinalar. Qaraqlar. Adilan, qaraqlar. Adilan mashinalar bordi. Olib qo'shdingni, avariya qilding. Nima bo'ldi? Uf, tasavvur qilaman. Ama birader nima bo'ldi? Mana shiga yotadi, nima bo'lar? Xo'p, kech chiqaram. Mayliz. Oy, brat, tuxa. U yer bir qovoz qilmaydi. Xo'p, mayliz. Karoche, eshiting. Karoche, sizda 100 ming dollar pul bor. Qo'lingizda. Ketdi o'siz yo'lda yo'qotib qo'ydingiz, nima bo'ladi? Men bular. Ketdim, tur. 100 ming dollar, ha? Ha. 100 ming dollar. Ha. Qidirmaysizmi? Qidirardim. Topolmasangiz, topolmasangiz Frozen, Frozen ko'rardingiz, ha? Hozir bilan Frozen ko'rardingiz, o'g'ladi lesanladi. Hop. Jamla. O, ozo. Bratu. Yes. Hop, sizga savol beramiz. Xo'sh. Ozo, ishchi. Frost Krisa. Nima? Oy, qoidadan bizma Frost, 3-chi, ikkinchi narushenie, 3-chi narushenie chop boram. Hop. Ozo. Sizga bir kunga, ya'ni yo'q, bir kun emas. 3 kun suv va ovqat berishmadi. Nima bo'lgan bo'lardingiz? Bo'lgan bo'lar. Bo'lgan? Shu suvsiz ovqatsiz odam toshdan o'lib ketadi. Frost, mang bajaring ko'raman, kalling ko'raman. Iy, o'lat ko'rinadi ekan. Hop. Frost. Karoche, senga savol. Takoy savol. Yaxshi ko'rgan qizing bilan ketyapsan-da, akasi kelib qoldi. Nima qilgan bo'lar? Yo. Nima qilgan bo'larding? Lider, mashinasini qilib qo'yaman. Antiqa savol bu. Bo'lganmi deyman? Ayo. Bo'lganmi? Yo'q, bo'lganmi? Ay. Ishlari yo'q. Hop, et. Nima qilgan bo'larding? Sizga telefon qilardim de. Ey, mavjubat yo'q bo'laman. Qatti yo'q bo'lasiz. Buxoroda qolasim kelmaymanmi? Yo'q, telefon qilaman de, mana shu qizni, mana shu bolani o'qitib deyman. Vay, kriza, yomon kriza de. Hop, Miles. Hop. Karoche, qarang. Obunachilar zeriktilar, ya to'g'risi. Ey, chemter, antiqa savol zo'r ketdi. Undan Frozen kanaliga o'tinglar, undan zo'r kontent topa. Da, zo'r kontent, vay, zo'r kontent degan. Hop. Xo'p. Frost, Miles, brad, yaxshimiz, tinchimiz, qurmisiz, nima qurasiz, bitta nimalar qurasiz? Uy quryapman, 2 qavatli. YouTube sizga qanchada xod beradi? Daxod yo'q. Siz YouTube'ga nima sababdan kirgan? Daxod, eli tanilish, yoki boshqa narsa? Auditoriya yig'ish uchun. Xo'p. Ozo. Ol. YouTube'ga siz nima uchun kirib kelgansiz? Pul, tanilish, auditoriya, qaysi? Pul. Qiziqish. Demak, Frozga pul ekan. Ha, qiziqish bo'lsa yurtdan. Frost, hop qara. Frost, YouTube'ga sen nima uchun kirib kelgansan? Alfani gapi. Pul uchun. Frost unda javob beraman. Pul uchun. Hop. Katta pul. Xo'sh. Mayls qarang, agar YouTube sizga pul to'lamaganida, siz YouTube'ga kirib kelgan bo'larmidingiz? Frost YouTube sizga pul to'lamagan, bir tiyinga pul to'lamagan. Da. O'z shundan pul to'lanyapti menga? Yo'q, mana shu men to'lamayapti, lekin video chiqaraman. Mana sen undir, yebsan-da, 2-3 oydan keyin video chiqaring. Xo'p, ozo. YouTube agar hech qachon pul to'lamaganida, ichim tur. YouTube hech qachon pul to'lamaganida siz YouTube ga kirib kelarmidingiz, ozo? O'lider o'z aytdingiz, yangi maka bosaman. Ha, shunday yo'q. Ha. Yo'q, bo'ldi, ozo deb yo'q ekan. Yo'q, chaling emas. YouTube ga kirardim. Xo'sh, Frost, YouTube senga 1 tiyin pul bermaganida kirib kelarmiding? Ha? Tuvar ta'ol Frost pul uchun kelgansan, ta'ol. Mana pulmangi, pulmangi. Sen nima shoshgansan? Minervan mecha shoshdi. Chepaski o'tish. Frost, razichani ban. Yo, tepada ko'rmoqchi edim men, bilay. O'tirsa keyin, o'zi. Hop. Mana shaxsiy fikrim, ana uni men nima uchun kirib kelganman, aytaman. Agar xo'p, to'g'ri pul uchun. Ana. Yo, eshitdi, oxirigacha eshitdi endi. Gapirdingmi, oxirigacha eshitdi. Xo'p. O'masa, любой ютубер YouTube'ga agar pul bermasa kirmaydi. YouTuber. Xo'p, YouTube'ga pul bermasa hech kim kirmaydi masalan. Masalan, o'sha masalan mashhur YouTuberlar ham kirmaydi YouTube'ga. Xo'p. Masalan, men ikki taraflar 50-50 kelganman YouTube'ga. Ham pul uchun, ham auditoriya uchun. Ana shunaqa. Hamma shunaqa. Hamma libodami shunaqa. Hop.
Либо адам ишун ака да, туры. Либо адам ишун ака. Масалан, алар 3 күн өтүп, 1 тиң сом бурнаса, шуча адам Өзбекстанлык адамлар анака кан ачармыды? А, этчи. Ким ачмас деген? Ким ачмасты? А, туры да, ё. Бу субъектив фикир да, бу. Ё, ачыш мүмкүн да, кызыктар да, просто мен өзүмдө алакада бар. Субъектив фикир да, бу субъектив. Короче, хоп. Майлыс. А. Братух бир күн тачыда коп кеттиз. Эмне кылган булардыз? Маза кылып дам алардым. Дам алардыз. Жообу. Кимлер билен? Kimle bilen? Ozu bilen. Bitti ozum bu yanda, bitti ozum da moralim. Zekmezsiz mi Bruzis? Yok, ben senin böyle diyor. Aaa, çumulas. Hop. Ozu. Vay ozu. İsmini görüp olsam değil mi ne o ki? Yes, yok. Drop. Drop, Peter. Bu abi. Frost Green'si. Üçüncü naroşu ne bu? Davay bar. Bar ne? Kişi tatadı mı? Anam. Ana videoda görüyor musun? Bedro ekles iPhone çıkardı. Aa, bu video, bu video bize de, bu video bize de. Ha, Frost. Koy, sen ne kadar kadar bize buradı? Ha, Frost. Bir gün de karoci, bir de Ferrari kim tutuyor? Yani de Ferrari kim tutuyor? Diye sen yani de. Şimdi o kara dinde Frost. Makla gen bulardı, yoksa? Ne? Kara. Karoci, sen de oturup sen, yani de bir de kızıl Ferrari tutuyor, kızıl Ferrari. Hop. Unda o'ylanishib o'tdi de Frost qizil Ferrari ichida. Nima qilgan bo'lardi? Reaksiya. O'ylanishib o'tdi, keyin nima qildi? Jimtar, reaksiya qilmadi, reaksiya. Bashara o'zgardi. Bashara. Voy, Frost qarab turardim, voy. Voy, bu Frost suvni qanday topdi bu deydi, to'g'ri? Hop. Vay Frost. Biroq menga biroq nima degan o'sha Frost? Hech menga shuni. Ha. O mesela bırak ne var diye anlatılır. Ben Cross'la onu tepeden korunuş çıkarıyla. Üçlü uyuyor tepeden korunuşu. What? Şey pas kesen yetim tepeye çıktı geliyor. Hop. Miles oyunu yoğundan korunuşu. Ben Cross'ta Miles oyunu. Oy. Ben Miles oyunu başı. Vay Miles boru. Şu anı Miles siz bundan kesin. Ben ünlüyem köre. Vay. Oycum dur. Miles bundan kesin. Ben sizden bir şey yakalamış. Oy. Oy. Siz uyuyu bir uğrar yansın. Oy. Ha boshlarga na qurib o'tdim. Oz voy oz bilan avizmani qilish kerak. Xo'sh, oz bilan. Xo'p. Frost bilan Asiyashi bir-birini o'ldirish o'yinini o'ynasi, Frost birinchi o'rinni oladi. Nimaga? Oz bu Frost oz bu. Na bo'ldi, kvartira bo'ldi, nima bo'ldi? Tur birchi bo'ldi, mashunda. Yo. Ne bo'ldi? Massachon. What? Miles bilan ozoda Miles bilan Frost hech balo yo'q. Ozoda faqat bitta yon o'ldiradi. U ham kam. Yo'q, hali bassen yo'q. Xo'sh, refish furun. Umid va qoldi. Umid ichida masalan Miles uyi uje tayyor desa ham bo'ladi uchun. Umid ichida jinnicha narsalar qo'yildi. Xo'p. Xo'p, ozoning uyi hali tayyor emas. Bu hali skelet qo'yibdi bu ozo. Skeletini yig'iribdi. A Frost esa massajxona bo'yapti o'zi aytdi. O'zi aytdi na Frost. Kirishdekin chiqish pulli. Ha, kirishdek. Pulli bu, babr kirgan pulli bo'lib ketadi. Bu uy bu, katta. O'zing tashlash xona deb. Qalon tashlasam tashlaysan? Yo. Bundan nega gapiradi? Xo'p. Frost aytdi, masalan, qanaqa xislaring bor edi o'sha savol berisang. Ha, Frost senga savolda bitta. Nega bo'linib ketdi? Megatin nasıl ama Megatin masan. Megatin lan. Ya Dark Hunter lan aytgan chi? Dark Hunter bilan men Dark Hunter admini kim admin? Yasin. Yasin komanda o'chibdi kela Dark Hunter. Hop. Miles. Oh. Agar Spirit Megatin nasıl savol. Ukam, ha Megatindan boru. Azovat prosto odamlar igron qilgan uchun chiqib ketgan bu ukam. Ayt. Nima? Yig'lay. Karoche. Короче, Miles sizga agar menga teamga sizga, menga teamga anaqa berishganda, owner berishganda kimni chopardingiz birinchi bo'lib? Liderning chopish. Bilmadim kim chopish. Masalan, Frost chopishni aytyapmi? Frost chopishni. Yo'q. Aymal.
Ozo. Oh. Sizga menga team serverni owner berganda siz nima qilgan bo'lardingiz? Birinchi kim chopgan bo'lardingiz? Birinchi nima qilgan bo'lardingiz? Birinchi qiladigan ish onlayn yaxshi qilgan bo'lar. Endi onlayn u endi 50 kg u. Onlayn u 50 ya. Da, hamma epiklarni to'ldirib yangi rasmiy tushlar o'rgan, Instagram va o'rgan hamma. Ozo, xo'p, nima qilgan bo'lar? Birinchi kim chopgan bo'lardingiz? Endi savol-da, birinchi Frozga yaxshi yana odam bo'ldi. Endi o'shani chopgan bo'lardingiz, to'g'ri. Froz kim chopgan bo'larding? No, yaxshi bo'lardi. Ozoni. Ha, chopishni sizga esa. Xo'p. Endi kechirib so'rasiz ikkitomni. Akal ko'rasan, mayl suvi vashi chotki mal qold xor. Bora yashin o'sha yerda, bora yo'g'ani. Echimdir. Xo'p. Tashqariga basten o'rnatish niyatim bor edi. Da, umid vaqt oldi. Agar umid vaqt ichida agar kim men ko'ray. Yo'q, qol kirsa o'sha to'y jalab yotdi o'sha sandan. Safros ma qolsan, bu apokalips bo'lmayapsan, ma bo'ldi buni. Uyi. Yo, bote biz zina iki çıkart iç. Hani odam kendi çıkardı o iki çıkart iç. Bir de stonga çıkanlar var buna. Wow, ma bu ozo. Bismillah ana bu. Miles ikerili bir patal korluşuyla gereken değil mi? Yes. Proz ne isteyeyim ben? Allah kaç ben yutu koyuyam ha. Yutu koyuyans, obrez alakladın yutu koyuyuz. Yo, an. Froz, agar senga 100 ming AQSh dollar beramiz deganida, kimdir senga 100 ming dollar AQSh dollar beramiz deganida, sen, sen o'zingni, ya mayli, ne deyman. Lekin lider sizdan kechorardi. Froz, masalan, shu kim, o'zim uchun kimligingni bilib oldim, o'zing uchun kimligingni bilib oldim. O'zing uchun kimligingni bilib oldim. Qarab, 100 ming dollar AQSh dollar beramiz deganida, 100 ming dollar. Tasavvur qilsan, 100 ming dollar bergan. Mega teamni chop, ya'ni mega teamni bir balo qilib, server ovnidan olganda yo'qotib tashla deganda qilarmidingiz shu ishni? Mana yaping. Qara, masalan, 100 ming dollar berdim-da, aytdim senga. Ya'ni mega team adminligi qatandir ol, mega teamni yo'q qor. Prosta udalit server, udalit ana qor, server qol. Na ko'ngli jinni. O'shanga, masalan, bir minutgacha rekadan so'rab turib, tipa mahniyatcha qilib-da qilarmiding? Qilarmiding? Savollarchi, mega team yana bo'lmadi degan. Taxminlar qilardim-da, o'sha bergan odamni, qarachi. Tipa mega team fake ni yaratib. Yo, u odam ham biladi, u mega team ichida turardi. Turursan-mi? Spam berish qiyin emas. Qarachi, Froz, yo'mi qilmaysan-a 100 ming dollarga. Yo'q. Birasi kechardim lekin. Esotte, mana shuni rekord bilan gaplashardim, rekord 100 ming dollar beramiz, qarachi, yo'q, 50 kg qoradi. Xo'sh. Xo'sh, Miles, bratuha. Xo'sh, YouTube, YouTube. Agar YouTube biz blok bo'lganda nima qilgan bo'lasiz? Qanaqa reaksiya? O, lider. VPN yo'qardim. YouTube blok bo'ldi. Yo, YouTube blok bo'ldi. Qani VPN yo'qasiz? E, Miles ham kanalmi yo'q? YouTube kanal. Shutkalar bor. Miles, anaqa tipa anaqa. Dekoratsiya bor, ko'ring. Xo'p. Xo'sh. Ozo. Ho. YouTube is blog bo'lganda qanaqa reaksiya? Yangisini ochgan bo'laydi. Yangisi. Da. Da, ya rasmiydan jinicha videolar chiqaradi. Froz. Froz bu xirama keyin nima uchun? Video sal like bosish va obunani aniqlasa. Ana xirama keyin yo'qotasiz, o'shanda ko'rasiz deydi. Ha, sen demak obuna tushib qolsam o'zingda? Yo'q. Vaqtdan qala. O mama, mayli stroli qotli uylar, vaqti zo'r qotli. Wow. Abu suv super tacha bo'lib ketdi. Wow. Uy tacha tarafdan to'r berdi. Kimdir shum kelyapti, yomon shum kelyapti. Ana emas. Menda emas. Map kir, kimdir ham bo'ldim, uyim shum yo'qoldi. Kimdan? Shum yo'qoldi endi. Qo'yaman buni. Foros kir, ozo YouTube'dan ko'rinasan, mamodo? Ke? Yo'q. Anaqa? Aniq, tochni. Olis, yana yo'q. Lotda otdi, ishonmang. Ey, storyani ham ko'ramiz, bola. Prosta cho'tib chiqotdi-da. O'sha tashish qiyin emas.
istoriyani men hozir o'chirishga ulgurmayman. Ha, darsxona to'xtab qolganim ham yo'q hozir qurotguncha. Ha, hozir to'xtaganlar yo'q lekin. Ikkinchi monitor bu. Mana gapiga to'g'ri boray Firoz deb. Akalam qafasidan mana bu yashildan ozish chiqdi. Qura olmaydigan odam bo'ladi-ya. Sariqdan mayli chiqdi, oqdan esa Firoz oq chiqdi. Yes. Xo'sh. Wow, wow. Nech minut qoldi qani ko'ringchi? Atik 3 minut vaqtingiz qoldi. Atik 3 minut. Nima? 3 minut, 3 minut, 3 minut, 3. Hali uy jihozlashi. Yo, yo, jihozlash kerak emas, jihozlash kerak emas. Prosta uy tashqi tarafi dizayni beriladi, yo, kerak emas. Hop. Ha, bo'ldi. Uy tashqi tarafidan belgilanadi. 3 minut vaqt qoldi. Anaqa hozir? Ha? Qatti qatang chiqiladi bu uyiga. O'zing napinadi degan narsa yo'q. Bu bo'ldi, yakunladim uyimni. Sanmi? Qara men, videoni oxirida qarasiz, qarang. Xo'p, xo'p, xo'p. Sen chiqmadi, sen chiqmayman, men chiqyapsan. Men chiqyapsan, yo'qol. Ha, bo'ldi, yakunla bo'ldim, bosh. Yo, yo, men yakunla olsam. Bo'ldi, deyman, bo'ldi, qaramaysan. Xo'sh, do'zon kil xali. Ey, kil qilman, kil qilman, kil qilman. Xo'sh, time set deyoramiz. Hop. Xo'sh, ozo i. Yes. O'ziga teleport qilib berdim, voy. Ozo, xo'sh, ozo chotdan nimadir qurayotlar. Xo'sh. Nima? Hop, o, ye bunkerni, voy, bunkerni bu qopdi, mana mali jo. Xo'sh. Xo'sh, nechta vaqt qoldi? Hop, ko'rilichi. Hop, 2 minut vaqt qoldi. Xo'sh. 2 minut ichida 2 ta uy, ya'ni bitta uy tayyor bo'ldi uje. Qani 2 ta uyni ko'ramiz. Qani nima yengilliklar qiladi? Ya'ni ko'chalarni anaqa qiladimi, to'g'irlaydimi yoki basseyn quradimi? Yoki men bu hozir 2 minut ichida basseyn quray, tepasi. E, raq anaqada chegara o'tib ketmayin. А. Чегерден өтүп кетме, чегере бир. Ну, короче, бу Қомайды. Қомайды, йо, йо, бу тип анака, тип тоғга анака мосашкан экен бу тоғга. Да, ошо анака. Хоп, мен тоғ, юнача, йо, юнача. Хоп, бе анака керек эмес унге, хоп, зина керек эмес, зинаны өзүм топ барабыз. Хоп. Хош, Майлс, 1 минут қалды вақтыңда, қана. Хош, о, Майлс. Болды, мен көзі бит болды. Бит болды? Et qo'yli kechasi nasi bo'lar? Kechasi men anaqa times anaqa qilaman. Time night qilaman lekin to'y. Kechasi nasi bo'lar? Adosh lekin iddim amal. Ey Frost, bo'l yo'qol san, nima aralashyapsan? Jalbi. O, rahmat lekin Frost idea uchun bo'lak. O, ana. Frost san jalbi yeysan hozir. Of. Hop. Xo'sh, obunachilar, voqqan voq ko'rilik. Hop. 30 sekund voq qopdi. 30dan sanayman, 30. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, oy mana bu zo'r ketdi. 14, 13, 12, 11, 10. 10 sekundlik. 10. 9. 8. Ey, jim tur. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Davay, teleport portlatamiz. Ey, jim. Davay. Xo'p. Kelinglar. Birinchi Miles uydan ana qilamiz. Obzor qilamiz Miles. Keling, brat. Ey, ne Miles? Miles shohibon. Saniki oxirida. Hop. Brat, qarang. Hop. Game mod qilamiz. Yotaveradi. Birinchi night ko'ramiz. Qani time set night. Qani Myers uyi ichkaridan vacha zo'r qilingan, ya'ni tok bor, ya'ni svet bor, yaxshi, zo'r. Hop. Daxilis. Frost qismini qilma. Hop. Voy. Tushamiz, hop. Eshini ham buzib ketyapti. Frost. Eshi bo'lsa, uy svet bor ekan. Svet vacha zo'r qilingan, botlarda yashasizlar bo'ladi, ya'ni korobka uy, ya'ni jihozlanmagan. Hop. Vacha zo'r chiqqan. Myers uyini ko'rasizlar, obunachilar. Chotki qilingan va Frost o'ynama. Xo'p. Keldi. Tashqarida vacha mana yuraklar bilan chotki qilib, bu o'tirib mazza qilib yeb ichar qilib bo'ladi. Xo'p, ozo uyingizni ta'rif bering. Secret uy. Voy bo. Night. O, night vacha zo'r ko'rinar ekan. Suv bassen. No, xullas, yarim tayyor uy. Buyoqqa qatdan chiqiladi endi. Xo'p. Xo'p. Joyda tug'iladi. Obunachilar, bu tipa restoranga o'xshab qopti restoranga. Bu uy emas, restoran bo'lib qopti. Eshi ham, eshi tugul bo'lsa. Xo'p. Frost ketib bo'ladi. Endi Frost ikkona. Frost bayaqki. Uy eshigi qani? Uy eshigi qatta?
Ani ne kirladı? Stop, şimadı bir karofya mı? Buyun işe girelim. Va Uzbekistan, Uzbekistan, Uzbek sila Uzbek! Hop. Xo'sh, akalar, ko'r o'zlarini, 3 ta uy. Bunachalar baho beramiz. Frost kanalga o'tib obuna bo'ling. O'chasi keyin, qani 3 ta uy. Bunacha Frost Miles ko'rdinglar bunachalar, Ozonni ko'rdinglar. Ko'rib baho beringlar bunachalar. Mana shu premyer ketyapti. Ronus res chiroyuni. Xo'p, premyer ketyapti. Premyerdan keyin qidda bir 10 yoki 15 minutdan keyin men sotsiyada apros qoldiraman. Miles Frost Ozon deb qoldiraman. Ovoz beringlar va o'sha masalan 24 soat turadi apros. Kim yutsa o'shanga 200 ming so'm miqdorida pul beriladi. Xo'sh. Da? Da, beriladi. Yo. Da, beriladi. Bittaga betardim video deydi. Beriladi. Qaroqchi. Xo'p. Sen ko'proq bitta ko'rsin deb qo'yinglar. Hamma xayrlisi bilan Pedro Maymi. Di. Xullas, hamma videoni ko'rganingiz uchun tashakkur. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar hammaga. Xayr. Miles. Hammaga xayr. Hammaga xayr. O'masi video to'kadu.